Учитывая многочисленные предложения нашей общественности, мы приняли решение вернуть на прежнее место в центре Ташкента памятник семье Шахмада Шамахмудова. Мана шунда коллаб хуатлаганларыңыз үчүн за вот такую поддержку большое спасибо. Маулейман, я считаю, что мы вернули всю нашу реальную историю, и наша дружба, вот то, что мы назвали площадь имени дружбы народу, метро и дворец вернули именем дружбы народу. Я думаю, это возвращение той справедливости, которая всегда у нас. Благородный народ Узбекистана всегда был вот таким, и он таким останется навсегда. Агар e'tibor qilganlaringiz bo'lsa, mana shu men birinchi marta majlisda shu to'g'risida gapirganimda men bir gap aytdimki, bizni bag'ri kengligimizdan yana bir marta butun dunyo xalqi va bizni xalqimiz bag'ri keng xalq. Men bitta iltimos o'zimga bir qandaydir gap qildimki, gapirdimki va men o'ylayman bu ham to'g'ri gap. Ilohim shu bag'ri kenglik bizni farzandlarimizga ham o'tsin. Это имеет все, что мы сделали, восстановление прежнего названия станции, метро, дворца искусств и площади, где находился памятник дружбы народов, это имеет под собой веские основания. Сегодня в нашей стране единой семьей в мире и дружбе живут представители более 130 наций и народностей. Уверен, что воссозданный в центре столицы Узбекистана комплекс станет ярким символом укрепляющихся традиций толерантности и взаимопонимания, щедрости и доброты нашего народа. Уважаемые друзья, сегодня в этот великий праздник мы еще острее ощущаем, что находимся в неоплатном долгу перед вами, дорогие ветераны, всеми людьми почтенного возраста. В связи с этим хочу отметить дальнейшее усиление внимания и заботы о представителях старшего поколения, улучшение их социального обеспечения, медицинского обслуживания, бытовых условий, всемерная поддержка пожилых людей и впредь будет важнейшим приоритетом государственной политики Узбекистана. Aziz do'stlar, ikkinchi jahon urushi yillarida xalqimiz ko'rsatgan martlik va olijanoblik haqida ko'plab ilmiy va badiiy asarlar yaratilganini albatta minnatdorlik bilan ta'kidlaymiz va albatta buni hammamiz bilamiz, o'qiganmiz, yoshlarimizga yetkazganmiz. Lekin men o'ylayman, bu yetarli emas. Biz mana shu ko'proq mana shunday matonat, mana shunday qahramonlik to'g'risida xalqimizni boshidan kechirgan qanday azob uqubatlar to'g'risida qancha ko'p gapirsak shuncha oz deb o'ylayman. Shular bilan birga mana shu el yurtimizning buyuk g'alabaga qo'shgan ulkan qissasi hali to'la ochib berilmagan desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Bugungi fursatdan foydalanib men tarixchi olimlarimizga, ma'naviyat sohasi fidoilariga keng jamoatchiligimizga bir taklif bilan murojaat qilmoqchiman. Bu dahshatli urushda qatnashgan ota-bobolarimizning qahramonligi haqida yangi asarlar yaratish, jumladan aniq tarixiy hujjatlar asosida mukammal kitob albom tayyorlab nashr etishning o'ylaymanki vaqt soati keldi. Mana shu sizlarni mana shunday hozirgi qilayotgan juda katta urushda qilgan qahramonliklaringiz hozirgi qilayotgan bu ham qahramonlik, yoshlarimizni tarbiya qilishdak
büyük işlerde kılıyapsılar. Bu bana şu milletimizde gerek olsa ertangi günüge cüde katta kısa koşa yapsılar. Keçiyaki kum bilen bugünkü kundi birleştirip bana şunu da eğer biz her birlerin doğrusu da alakıda alakıda bana şu vilayetler rahbarları, vilayetlerdeki manaviyatçılar, vilayetteki marifatçılar, yazıcılar, bana alimler bir de oturuptu. Bunlar bugün hamması işte yaptı. Bana şundan hülasa kılıp eğer bana şu mükemmel kitap, albom tayarlayıp naşır etsek, man öyleyman bu adaletli bulardı. Hakikatten ham, unup usup geleyatken yaş avladımız faşizm balasıya karşı kuraşta cesur ajdatlarımız kursatken martlik ve matanatını asla yadıdan çıkarması gerek. Bu tarihi hakikatini ularga tola yetkazış, farzandlarımızın milli gurur ve iftihar ruhu da vatanparvarlık ruhu da terbiyeleşte barca mutasaddi taşkilatlar, alımlarımız, icatkar ziyalilerimiz faal iştirak etediler deyip umid kılaman. Kadirli yurttaşlar, bugün azim paytaxtımız Toshkent şehirde, barca vilayet ve tumanlarda el yurtumuz hatıra maydanlarını ziyaret kılıp uruşta halak bulgen vatandaşlarımızını yad etmakta. Bu mana şu buyan bu mana şu maneviyatımız, mana şu hazırgi yaşlarımızga hakikatte tarihimizde yana bir madde şunday şunday sahifaları borligidan mana şu ziyaret kılışımız sizler etibar beryapsizlar biz nimaga bunga ko'proq chuqurroq mana şu televiziyada roznomalarda etibar beryapmiz. Agar biz bunu unutsak ertangi kunimiz mana şu ertangi yoshlarimiz mana şu hozirgi vatanparvarlik ruhida tarbiyalashdi. Mana hozir juda katta katta vatanimizda islohotlar bo'layapti. Odamlar salgina bo'lsa ham shu qandaydir ishonch cho'qqisi, ishonch umidi odamlarda paydo bo'layapti. Lekin sizlarning gaplaring, sizlarning mana shunday mana shu hozir sizlarga e'tibor qilganimiz bu mana shu islohotlarimizni kechirasizlar agar to'g'ri hamma tushunsa, sizlarning fikrlaringiz bilan birgalikda shu ishonchni odamlarda inontirish ishontirish bo'yicha harakat qilsak, men o'ylayman, nur ustiga nur bo'ladi va mana shu e'tibor. Men yana bir marta aytaman, siyosatimizni hech qachon mana shu hozirgi davlat siyosatidan, kerak bo'lsa prezident siyosatidan sizlarga bo'lgan e'tibor umuman mana shu kechagi avlodimiz, otalarimizga, onalarimizga, qariyalarimizga qancha biz ularga ko'proq e'tibor bo'lsak, ertangi kunimiz shuncha farovon bo'ladi. Ertangi ma'rifatimiz, madaniyatimiz, tariximiz, mana shu yoshlarimizni inontirsak, ishontirsak, bugungi mana shu islohotlar tezlashadi. Bugungi mana shu islohotlarga mustahkam bo'ladi deb men albatta bunga ishonaman va sizlarga bo'lgan e'tibor bundan ham kuchaytirilishiga men sizlarni oldlaringa bugun alohida va'da bermoqchiman. Mana shu muhtaram faxrlarimiz bilan samimiy uchrashuvlar o'tkazilib, ularga mukofotlar, esdalik sovg'alar topshirilmoqda. Buni tagida ko'p-ko'p har bir sizlar bilan uchrashuvimiz, men nima uchun mana shu katta rahbarlarga, vazirlarga, hokimlarga o'zlaring borasizlar. Juda ko'p ishlaring bo'lsa ham, 1-2-3 kun salgina pastga tushib, mana shu veteranlarimizga alohida e'tibor berib, o'zlaring borasizlar deganim bu bejiz emas. Buni tagida ko'p-ko'p ma'naviyat bor, ma'rifat bor, boylik bor, ma'naviy boylik bor. Ana shu ma'naviy boylikni albatta biz davom ettirishimiz albatta ham qarz biz uchun, ham farz. Hammamiz yaxshi tushunamiz. Keksalarimiz, mutabar otaxon va onaxonlarimizning rozi qilsak, butun xalqimiz, jamiyatimiz bizdan rozi bo'ladi. Ularning tabarruk duolari va avvalo el yurtimizning duosi desak har tomonlama to'g'ri bo'ladi. Shu bois ham hurmatli faxrlarimiz barcha nuronlarimiz uchun zarur sharoitlar yaratish, ularning e'zozlash, ardoqlash,
bundan buyon ham takror takror aytaman, e'tiborimiz markazda bo'ladi. Bu albatta bu shunday bo'ladi va bo'lishi shart. Nima aytsangiz, ertangi kunimizga biz ko'p mana marralar oldik. Agar yonimizda sizlarning duolaring bo'lmasa, sizlarning niyatlaring bo'lmasa, sizlarning istaklaring bo'lmasa, sizlar rozi bo'lmasalaring, bu narsalar bo'lmaydi. Bu narsalar nima deydi? Bizga yarashmaydi. Bu narsalarni biz niyat qilganimizdek amalga oshirolmaymiz. Lekin ming afsus, dunyoning turli mintaqalarida keskinlik o'choqlari ko'payib bormoqda. Mana o'zlaring guvoh bo'lyapsizlar. Keskinlik qanday kuchayib boryapti. Agar tahlil qilsak, kechagi tahlil bugunga to'g'ri kelmayapti. Albatta, bu hozirgi mana shu bizni oborakon siyosatimizni, ham ichki siyosatimiz, ham tashqi siyosatimizga ko'p o'ylashga va bitta narsa, bitta yagona O'zbekiston mamlakatimizni, o'zimizni, xalqimizni manfaatlarini o'ylab, chuqur o'ylagan ichki va tashqi siyosatni oborishimiz majbur biz. Nimaga aytsangiz, ertangi kunimiz shu bilan bog'liq. Shuning uchun biz yaqin va uzoq qo'shnilarimiz bilan o'zaro manfaatli aloqalarini kuchaytirmoqda biz. Ayniqsa mintaqamizda do'stlik va hamkorlik ruhini mustahkamlash bo'yicha katta ishlarni amalga oshirganimiz sizlar albatta yaxshi bilasizlar. Jumladan jafokash Afg'oniston zaminida salkam 40 yildan buyon davom etayotgan mojaroni tinch yo'l bilan hal etish borasidagi tashabbuslarimiz xalqaro hamjamiyat tomonidan keng qo'llab-quvvatlanmoqda. Nima uchun? Bu bizda Afg'oniston qo'shnimiz. Mana sizlar ko'rib turibsizlar, qanday mana shu oxirgi yillarda qo'shnilarimiz bilan eng nozik, eng qiyin, kerak bo'lsa bironta tahlilchilar ham, siyosatchilar ham mumkin emas degan masallarda ham biz mana shu qo'shnilarimiz bilan do'st bo'layapmiz. Ko'p mana shu shartnomalarga qo'l qo'yapmiz. Albatta masallar juda ko'p. Lekin bu masalalar yechilishi uchun mana shuning uchun davlat bor, shuning uchun rahbariyat bor, shuning uchun xalqimiz bor. Bitta yerda manfaat, xalqimizni manfaati, lekin xalqimizni niyatlarini, xalqimizni istaklarini inobatga olib, mana qo'shnilarimiz bilan mana qisqa davrda qanday shartnomalarni qo'l qo'ydik. Hozir mana chegaralarni ko'ringlar, qancha odamlarimiz bir kunda qo'shnilarimiz bizga xuddi o'zimizni uyimizga o'xshab borganimiz, bu bejiz emas. Buni tagida ko'p gaplar yotibdi. Bu mana shu men aytgan tashqi siyosatni birinchi kundan biz aytdikki, biz qo'shnilarimiz bilan mana shu mustahkam do'stligimizni, mustahkam ertangi kunimizni muhrlab birgalikda mana shunday dunyoda bo'lgan globallashuv zamonida agar biz bir-birovimiz bilan fikrlanmasak, bir-birovimiz bilan mehrimiz oshmasa qo'shnilarimizga, ertaga bu dunyoda mana shunday barakon globallashuv zamonida biz o'z o'rnimizni topish, bitta manfaat mana shu birgalikda hammamiz ana shu manfaatimiz bizni mana shu regionimizdagi bo'layotgan ko'p masalalar albatta Afg'onistondagi tinchlik, osoyishtalikka juda katta bog'ligini hammalaring bilasizlar. Mintaqamizda mana shu tinchlik, taraqqiyot barchamizning birgalikda sa'y harakatlarimizga bog'liq. Shu ma'noda bugun Markaziy Osiyo davlatlari o'zaro hamkorlik aloqalarni yangi bosqichga ko'tarishga intilayotgani g'oyat muhim ahamiyatga ega. Ayni paytda xalqaro terrorizm, ekstremizm, narkotrafik kabi xatarlarga qarshi kurashish, vatanimiz mustaqilligini mustahkamlash, sarhadlarimiz daxlsizligini saqlash bosh vazifamiz bo'lib qoladi. Bu borada qurolli kuchlarimizning jangovar salohiyatini oshirib, tinchlik va xavfsizlik yo'lida olis va yaqin davlatlar bilan hamkorlikning yanada kuchaytiramiz. Fursatdan foydalanib, O'zbekistonning xayrxohlik bilan qo'llab-quvvatlab kelayotgan, bugungi davramizda ishtirok etayotgan diplomatik korpus vakillariga, barcha xorijiy mehmonlarimizga yuksak hurmat va ehtirom bildiramiz. Ularning mamlakatlari va xalqlariga o'z nomimdan, xalqimiz nomidan tinchlik va ravnaq tilashga ijozat bergaysiz.
Kadirli ve muhterem vatandaşlarım, siz azizlerini kutluk bayram, hatıra ve kadirlaş günü bilen yine bir bor çin kalbimden tabrikleyman. Hammangizga sıhhat salomatlik, xonadonlaringizga fayzu baraka tilayman. Man har safar bir narsani iftixor bilan, g'urur bilan bir narsaga e'tibor qaratamanki, mana shu eng katta dunyoda baxt, barcha mana shu dunyoda baxt eng katta deb har safar aytaman, bu farzandlarimizni kamolini ko'rish, nabiralarimizni baxti kamolini ko'rish hammamizga nasib etsin. Yurtimiz tinch, xalqimiz omon bo'lsin. Osmonimiz doimo musaffo bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.